Ochilish qilaymi? Shu ochilish qil. Shu bitta ochilish qil, video qilyapman. Video qilyapman, ochilish qil. Bobojon, assalomu alaykum. Video qilyapman, ochilish qilman, videoga olyapman. Videoga olyapman. Ana bobojon. O'pa, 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 o'pa. Oh, oh, oh. Yaxshimisiz, bobojonda? Bobojon. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, salomatmisiz? Hayotingiz bilan? Siz yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Ha, o'tiribdilar. Amin. Tezlik ayolni eslab bilsin. Zamon tez bo'lsa, mard azon mulk amon. Abdulloh, ke. Yanaki yillarga, yanaki oylarga, moyi sharifi Ramazon bog'ida bola chaqalaringni sog' salomat yetkazishga Allohning o'zi madadkor bo'lsin. Amin. Ilohim. Mezonlaringga, rizqlaringga, Bundoq naslaringga, jo'na. Kasbi korlaringga Xudo baraka qilsin. Sog' salomat o'ynab turib, bolalarni, o'g'illarni o'ylantirib degan qizlarni chog'irib, bizga o'xshagan bobo bo'lib yurishga Alloh Allohu akbar. Hayotingiz bilan, bobojon? Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Qani, keling, qani. Bobojon, assalom qilaymi? Yaxshimi, bobojon? Yaxshimisiz? Hozir kelib mana tashqariga chiqdim. Onam, onasi kasalagan.